So'nggi kunlarda Surxondaryo suv ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyati xodimlarining ish haqi masalasi va tizimdagi muammolar, shuningdek viloyatda elektr energiyasi ta'minotidagi mavjud muammolar turli muhokamalarga sabab bo'layotgan edi. Viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov bu masalalar yechimi yuzasidan zarur vazifa va topshiriqlar berdi. Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili viloyatda 252 ming nafar iste'molchilarga 38.8 milliard metr kub suv yetkazib berilgan. Abonentlar soni yiliga o'rtacha 15 mingtaga ortib bormoqda. Tizimda 1153 nafar xodim mehnat qiladi. Bugungi kunga kelib, ulardan 3 oylik jami 3 milliard 900 million so'm ish haqi qarzdorlik mavjud. 130 ta og'ir hududimiz bor, ichimlik suv ta'minoti bilan umuman ta'minlanmagan. O'sha mahallalarimizni ba'zi birovlari davlat dasturiga tushib ichimlik suv ta'minoti bilan ta'minlanayotgan bo'lsa, tog'li hududda joylashgan, cho'l hududda joylashgan, umuman yer osti suv manbasi bo'lmagan hududlarni ichimlik suv ta'minoti bilan ta'minlash juda katta muammoga aylanib kelyapti. Hozir aytib o'tdilar. Bandixon tumani, Qiziriq, Sherobod, Angor tumanining ba'zi bir qismlari, Uzun tumanining ba'zi bir qismlari aynan o'sha ta'minlanishi qiyin bo'lgan hududlarga kiradi. Bu maxsus texnikalar orqali shu mahallalarga yetkazib berilyapti. Bundan tashqari elektr ta'minoti borasida ham muammolar mavjud. O'tgan yilning o'zida viloyatda 553 ming nafar iste'molchilarga 3 million kilovat soatdan ziyod elektr energiyasi yetkazib berilgan. Abonentlar soni yiliga o'rtacha 18-20 mingtaga ortib bormoqda. Jami 19.6 ming kilometr elektr tarmoqlari, 6,5 mingta transformator hamda 317 mingta ustunlar mavjud. Transformatorlarning 2 mingdan ziyodi ta'mir talab holatga kelib qolgan. Bu esa o'z navbatida aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Viloyatimizda hozir ishlab turgan transformatorlarni 40 yildan oshiq eksploatatsiya qilinmadan eskirganligi, hozirgi vaqtda o'zining quvvatini bermaganligi sababli qo'shimcha 500 dona viloyatga transformator o'rnatilishi rejalashtirib olindi va buning mablag'lari tegishli joylardan ta'minlanishi kelishib olindi. Bundan tashqari aholiga liniyalar, qo'shimcha tarmoqlar qurilishi kerakli bo'ladigan asbob anjomlar va texnikalar yetkazib berishi hammasi rejalashtirildi va dasturga kiritildi. Bu kelishilgan mablag' hisobidan hammasi kuzgi qishki mavsum tugaguncha hammasi ta'minlanishi kelishib rejalashtirib olindi. Yig'ilishda har ikkala sohadagi mavjud qarzdorliklar, ularni undirish va mavjud ish haqlari hamda boshqa qarzdorliklarni uzish bo'yicha kelgusidagi vazifalar muhokama qilindi. Xodimlarning oylik ish haqlarini o'z vaqtiga to'lab berish tartiblar belgilab berildi. Aprelgacha bo'lgan qarzdorlik ish haqlarini 100% to'lab berish. Viloyat bo'yicha foydalanilgan ichimlik suv va oqova xizmatlaridan hosil bo'lgan 52 milliard 340 million so'mlik debitor qarzdorlarni undirish tartibi va unga muddat belgilab berildi. Bu bo'yicha chora-tadbir ishlab chiqiladi. Muammolarni bartaraf etish, tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqib amalga oshirish, aholini ichimlik suvi va elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash bo'yicha vazifalar belgilab berildi.